Nitromax samarali azot fiksatsion ogit. Nitromax nima? Nitromax tarkibida maxsus azot fiksatsiyalovchi bakteriyalar bo'lgan innovatsion biologik ogit. Ushbu ogit o'simliklarga azotni tabiiy yo'l bilan singdirishga yordam beradi va an'anaviy mineral ogitlarga bo'lgan ehtiyojni kamaytiradi. Nitromax afzalliklari: atmosferadagi azotni bo'glab, uni o'simliklar uchun foydali shaklga o'tkazadi. Qo'shimcha xarajatlarsiz hosildorlikni oshiradi. Tuproq tuzilishini yaxshilab, tabiiy unumdorligini tiklaydi. Qurg'oqchilik va stressga chidamliligini oshiradi. Mineral ogitlarga ketadigan xarajatni kamaytiradi. Qanday qo'llash kerak? O'sish davrida yaproqdan purkash. Boshqa ogitlar bilan ishlatish mumkin. 1 gektar uchun sarfi selitrani 200 gacha tejaydi. Bor yo'g'i 500 so'mga. Barcha ekinlar uchun mos. Donli ekinlar: bug'doy, arpa, guruch. Sabzavotlar: kartoshka, piyoz, sabzi, turp. Poliz mahsulotlari: qovun, tarvuz, pomidor, bodring. Yog'li ekinlar: kungaboqar, soya, saflor. Biz bilan bog'laning. WhatsApp 7775 591 20. Instagram, TikTok, Harnes, X.